Ola qol o'g'lim. Safaring bexatar bo'lsin. Oy borib omon qayt. Onamday va otamday qadirdon kar otlansang safarga yurdala yu adirdan o'rmonlari bir go'zal osmon opar tog'lari bu tog'lardan oshmoqning bor biroz qiynoqlari botir bo'lsang mard bo'lsang senga g'anim yo'l olmas va barcha mashaqqat ham baxtingga g'ov bo'la olmas Samoda mag'rur suzib yurgan burgut singari o'z baxtingni axtarib odimlaysan ilgari orzular osmonida burgutday qoqsang qanot yor osmon senikidir sen uchun go'zal hayot botir bo'lsang Mard bo'lsang, senga g'anim yo'l olmas. Va barcha mashaqqat ham baxtingga g'ov bo'la olmas. Voy. Senga nima bo'ldi, birodar? Biror yering og'riyaptimi? Voy jonim ey, ko'rmayapsanmi? Ertigim yirtilib, oyoqlarim yara bo'lib ketdi. Og'riqdan yura olmayapman. Hey, hech qisi yo'q. Menikini kiya qol. Ma, ola qol. Juda oqkungli yetgansan-ku. Isming nima, birodar? To'g'rivoy. Meniki Agrivoy. Yo'l bo'lsin. Men baxtimni izlab ketyapman. Yo'limiz bir ekan. Kel, ikkalamiz do'st bo'lib, baxtimizni topishda bir-birimizga yordam beramiz. Ha, roziman. Oting juda yuvosh ekan, a, jonivor. Meni oyoqlarim qavarib ketganda yura olmayapman. Hey, xafa bo'lma, do'stim. Do'st safarda bilinadi. Sen otimni minib ol. Men esa piyoda ketaveraman. Yaxshi qol, do'stlar. Do'sting man deb nomardni ishini qilib ketdi-ya. Attang. Qasam ichib baytaman. O'g'irlangan not bilan. Har boshlagan ishimni tugatgan mamot bilan. Munchayam qorong'i ekan ha. Mana u daraxtning kattaligini. Kavakda tunasam bo'larmikin ha? Yaxshi joy ekan. Bu
خوش کلیبسیز برادرلر السلام علیکم خالی حضرتلر خوش دوستلرم دنیاده قنده ینگلیکلر بار ارمان ارتدگی تپلیکده bir sichqon yashaydi. U har kuni o'zining uyasidan oltin tangalarini olib chiqib o'ynab, yana qaytarib olib kirib ketadi. Men sichqonning qiliqlarini miriqib tomosha qilaman. Buni demas qiziq. Men bitta qayrag'och daraxtini bilaman. Uning bargi har qanday dardga davo bo'ladi. O'sha yerda yashaydigan bir cholning go'zal qizi 7 yildan beri kasal yotibdi. Agar ana shu qayrag'ochning bargini ezib, qizga ichirsa, u allaqachon tuzalib ketgan bo'lardi. O'rmonning narigi chekkasida boyning bir otar qo'yi bor. Men har kuni uning ikkita qo'yini paqqos tushiraman. Cho'ponlar anchadan beri meni tutolmay ovora bo'lib yurishibdi. Menga faqat peshonasida qora xoli bor oq it bas kelishi mumkin. Bo'ri aytgan boyning yilqisi ham bor. Men har kuni ulardan birini olib qochib ketaman. Lekin ana shu yilqilarning orasida bir tulpor bor. Kimdir o'sha otga minib meni yoldan eshilgan sirtmoq bilan tutib olib kaltaklasa, uyurga qayta yaqinlashmagan bo'lardim. Sizlarning hikoyalaringizni eshitib, rosa yayradim. Endi xayrlashamiz. Keyingi gal bundan ham qiziqarliroq hangomalar topib kelinglar. Buni qaraya, ko'z ko'rib quloq eshitmagan mo'jiza. Ishon kim kemaydi? Mana o'sha sichqonning uyasi. Qani, ko'raylikchi ichida nima bor ekan? Qani. Vo, haqiqatan ham oltin-ku. Mallavoyning gapi rost ekan. Bu tangalar meniki. Qaytarib bergani boyligimni. Kechirasan, sichqon voy. Sen oltinni nima qilasan? Baribir ularni yeya olmaysan. Yaxshisi buni evaziga senga onam yopgan shirmoy nonni beraman. Bilsang, non oltindan qimmat. Assalomu alaykum otaxon. Nega xafa bo'lib o'tiribsiz? Ahvol chatoq. Bir ochko'z bo'ri har kuni kelib, ikkitadan qo'yimni qiyratib ketyapti. Uni sira tuta olmayapman. Qayg'urmang. Siz mana bu pulga bozordan qora qashqasi bor oq it sotib oling. Otaxon, nima qilish kerakligini keyin sizga o'zim aytaman, xo'pmi? Rahmat senga. Sen qo'ylarimni bo'ridan qutqarding. Bu yaxshiliging evaziga senga 40 ta qo'yimni sovg'a qilaman. Yaxshi qimiz ekan. Qimiz yaxshi-yu, lekin ishlar chatoq. Qaroqchi yo'lbar sira tinchlik bermayapti. U har kuni uyurdan bitta otni o'g'irlab ketadi. Menga ola otingizni egarlab, yo'ldan to'qilgan sirtmoq topib bering. Qaroqchi yo'lbarsni adabini o'zim berib qo'yaman. Tushdingmi qaroqchi? Mana senga ot o'g'irlamaydigan bo'lding endi. Baraka top o'g'lim.
qilgan yaxshiliging uchun mana shu tulporni senga sovg'a qilaman. Ayg'a aytgan shifobaxsh daraxt shu bo'lsa kerak. Ke o'g'lim, xush kelibsan. Bemor qizingizni davolamoqchiman, otaxon. Ne, mashhur tabiblar bu ishni eplolmadi-yu, senga yo'l bo'lsin. Uni dardiga nima shifo bo'lishini men bilaman. Meni uni yoniga boshlang. Bunchalar go'zal. Otajon, nega yig'layapsiz? Quvonganimdan, qizim. Bu yaxshiligingni qanday qaytarsam ekan, o'g'lim? Men qizingizni yoqtirib qoldim. Rozilik bersangiz, unga uylanaman. Sen nima deysan? Men roziman. Xayringizni. Egrivoy, bu senmisan? To'g'ri voy. Kela qol do'stim, yonimga o'tir. Bo'ldi gap yo. Bismillah, ichimdan chiqdi. Menga qara, shuncha bo'yakni qayerda o'tirding-a? Xotining xo'rli qo'y ekan. O'sha kuni yurib-yurib o'rmonga borib qoldim. Keyin bir daraxtning kavagini topib tunadim. Tunda u yerga hayvonlar to'planib qiziq-qiziq ishlarni gapirishar ekan. Bu ko'rib turganlaring ana shu tunning sharofatidan. Kavak dedingmi? Iya, qayoqqa ketyapsan, egrivoy? To'yimizda mehmon bo'lmaysanmi? To'yini boshimga yuramanmi? Men ham o'sha daraxtning kavagida tunasam, sendan ham ko'proq boyib ketaman. Oy. Xo'sh, bugun qanday yangiliklar bor? O'sha kungi suhbatimizdan so'ng kimdir sichqonchamning oltinlarini o'g'irlab ketibdi. Ha, to'g'ri. Kimdir qayrag'ochning shifobaxsh barglari bilan cholning qizini ham davolabdi. Jafo menga. Qashqa itni olqishladi. Uning changalidan zo'rg'a qochib qutuldi. Tulpor minib olgan bir yigit bo'ynimga yoldan eshilgan sirtmoq solib, o'lguday kaltakladi. Voy! Bu nimasi? Kimdir bizni suhbatimizni aniq eshitgan. Tezroq uni topish kerak. Voy! Egri yo'l bilan baxtimni topolmadim. Shu balada omon qolsam, men ham to'g'ri yo'ldan yuraman. Ey xudo, o'zing qo'ysa. Ushaylar,